Axborot dasturi davom etadi. Xalqimiz hayotida har kuni o'zgarishlar, yangilanishlar ro'y bermoqda. Buni ko'pchilik o'z hayotida yaqqol his qilayotgani ham ayni haqiqat. Joriy yilda Bo'ka tumanidagi Bo'ka qishlog'i ham obod qishloq dasturiga kiritilgan edi. Mazkur hududda amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida mahallalar infratuzilmasi tubdan yaxshilanyapti. Muxbirimiz mavzu tafsilotlari bilan to'xtaladi. İnson manfaatlarini amalda ta'minlash borasidagi keng qamrovli sa'y-harakatlar qishloq aholisiga ham qulaylik, yangiliklar olib kirmoqda. Bo'ka tumanidagi shu nom bilan ataluvchi mahalla ahli esa o'z ko'chalarida bu kabi maxsus texnikalarni bunyodkorlik shiddatiga endi guvoh bo'lishmoqda. Davlatimiz rahbari raisligida bo'lib o'tgan yig'ilishda mutasaddilarga infratuzilmasi va ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan 1071 ta aholi punktlarini obodonlashtirish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berilgan edi. Jumladan 294 ta maktabgacha ta'lim muassasasi, 457 ta maktab, 325 ta tibbiyot muassasasi, 58 ta qishloq madaniyat uyini qurish va kapital ta'mirlash, 6,5 ming kilometr yo'l yotqizish, 109 ming dona temir beton elektr uzatish liniyalari tayanchlarini o'rnatish, 4 kilometr uzunlikdagi ichimlik suvi tarmoqlarini o'tkazish mas'ullar oldiga qo'yilgan asosiy vazifalardandir. Prezident topshirig'iga asosan bu muammolarni kompleks hal etish uchun vazirlik va idoralar rahbarlaridan respublika ishchi guruhi tuzildi. Toshkent viloyatining eng chekkasida joylashgan Bo'ka mahallasi ana shunday keng ko'lamli dasturni amalga oshirishning birinchi manzilidir. İş yo'llarini ta'mirlashdan boshlandi. Bo'ka aholisining aytishicha, bu masala yillar davomida e'tibordan chetda qolgan. Yozda chang, qishda esa loy ko'pchilikni qiynab kelgan. Mana tosh yo'lda qazi chiroyliqdi. Oldin loy edi. Tosh yo'limiz asfalt yo'ldan ham yaxshi. Endi bolalarimiz maktabga borishga qiynalmaydi nevaralarimiz. Bemaro oyoqlar loy bo'lmaydi. Oldin borganda maktab tushiga kirib hamma yoq loy bo'lardi. Mana endi loydan ham qutuladi. Xudo xolasa chiroyli bo'ladi. Obod mahalla bu yilgi mana shu 2022 yilimiz ko'z tegmasin. Kundan-kunga yangi O'zbekistonimiz zo'rajana versin. Mana bizi xalqimiz boshqa bir obod mahallaga tushgan mahallalarda ko'rib havas qilib mana shu bizga ham qachon keladi deb yurardi. Mana xudo xolasa bizda mahallamiz ham prezidentimiz nazariga tushgan ekan mana kelib 2 kun ichida mana mahallamiz obod bo'lib ketdi. 1992 yildan beri mana shu yerda yashayman. Xo'sh, mana shu paytgacha betta bir katta o'zgarish bo'lmagandi. Yo'llar buzuq. Mana suv ichadigan suvimiz muammo hammasi shunday muammolarimiz bor edi. Mana prezidentimizga rahmat. Mana bu 2 kunda yo'llarimizda hammasini qilib mana suvlarimizni chiqazib beryapti. Qishloq joylarda yo'llarni tekislash shunchaki shag'al qum to'shash emas, balki bu yerda maxsus texnologik usullar tatbiq etildi. Qilish jarayonimiz qanday nimadan iborat? Tuproq yo'llarini bir sidra ustun loylik qatlamini kesib olingan holatda ustiga o'zimiz maxsus texnikalar yordamida shibbalashlarni amalga oshiramiz. Shibbalashlarni amalga oshirganimizdan keyin ustiga 25 santimetr qalinlikdagi shag'al qoplama yotqiziladi. Shag'al qoplamani bir sidra buni yana maxsus texnikamiz yordamida o'sha katoklarimiz yordamida shibbalab bo'lganimizdan keyin ustiga yana ma'lum miqdorda chaqiq toshni yotqizdiramiz. Chaqiq toshni ham o'sha maxsus texnikamiz yordamida yana qattiq bir sidra o'tib chiqib, orqasidan keyin mayda o'sha maxsus tayyorlangan aralashmamizdan sepib bir necha marotaba o'sha katogimiz bilan shibbalashlarni olgan boshlaymiz. Buni qilishdan maqsad har bir qatlamni o'sha maxsus texnikalarda yuritganimiz sababi ko'p yillar xalqqa samarali yaxshi xizmat qilish uchun qattiq qoplamali qoplama yaratgan holatda kelgusida asfalt yotqizish uchun joyida tayyorlab ketmoqdamiz.
Bo'ka mahallasining obod etilishi natijasida nafaqat hudud qiyofasini, balki qishloq aholisi hayotining o'zgarishiga sabab bo'ladigan 12.5 kilometrlik ana shunday yo'llar ta'mirlanadi. Aholi ham bu ishlarga befarq emas. Hamyurtlarimiz mutasaddi xodimlar bilan birgalikda shaharlashtirish ishlariga ko'mak berishmoqda. Bo'ka qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan hudud bo'lganligi sababli bu yerda kollektorlarning, umuman sug'orish va drenaj tizimining soz holatda ishlashi muhim ahamiyatga ega. Biroq 30 yil davomida e'tiborsizlik tufayli ushbu infratuzilma yaroqsiz holga kelib qolgan edi. Obodonlashtirish ishlari davomida kollektorlar to'liq tartibga keltirildi. Melioratsiya irrigatsiya sohasida mana o'zlar bugun guvohi bo'lib turibsizlar, Toshkent viloyatining Bo'ka tumani Bo'ka qishlog'ida melioratsiya irrigatsiya ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda 1464 km kollektorlarni jami hisobda bo'lgan bo'lsa, dastur bo'yicha 290 km kollektorlar tozalandi. Bo'kada mana o'z ko'rib turibsiz, 100 km'dan ortiq kollektorlar tozalanyapti. 500 nafardan ortiq har kuni ish kuchini ishlatyapmiz. Fermerlarning fikriga ko'ra, talab darajasidagi kollektorlar hosil cho'g'iga bevosita ta'sir qiladi. Mana shu ko'rib turgan kollektoringiz agar to'g'ridan to'g'ri tozalansa, bu esa hosildorlikni 5-6 sentnerga ko'tarishga sabab bo'ladi. Chunki sizot suvlarining hammasi o'sha kollektorlar orqali chiqib ketishi hisobiga yer sho'rlanishdan tozalanadi. Yaqin vaqtgacha bu qishloq aholisi ichimlik suvi tashib ichar edi. Endilikda hududdagi obodlik sabab bu masala tez orada hal bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, quvur yotqizish ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Obi hayot har bir xonadonga kirib boradi. Muhandislik kommunikatsiyalarini yangilash mavzusini davom ettiramiz. Mahallada elektr tarmoqlari to'liq almashtirildi. 10 kilometr kabellar yangilanmoqda. Yangi temir beton ustunlar, zamonaviy transformatorlar o'rnatilyapti. Demak, elektr ta'minotidagi uzilishlar muammosi endi o'tmishda qoladi. Obodonlashtirish ishlari doirasida Qurilish vazirligiga har bir mahallaning infratuzilmasini yaxshilash va bosh reja ishlab chiqish vazifasi topshirildi. Prezidentimiz topshiriqlariga ko'ra har bir aholi punktini bosh rejasi, batafsil rejalashtirish loyihalarini ishlab chiqish bo'yicha hozir ishlar boshlab yuborildi. Jumladan mana Bo'ka tumani, Bo'ka mahalla fuqarolar yig'inining ham batafsil rejalashtirish loyihasini ishlab chiqdik. Ijtimoiy obyektlar, infratuzilma obyektlari, xizmat ko'rsatish va servis obyektlari, shu jumladan topshiriq bo'yicha har bir mahalla fuqarolar yig'iniga kirish va undan chiqish joylariga stellalar o'rnatish, mahallalarda chegaralarini aniqlash, bu bo'yicha ham alohida ishlar olib bordik. Hozirgi kunda 50 ga yaqin stellalarni loyiha takliflarini ishlab chiqdik. Eng namunaviy yaxshi stellalarni shu kirish chiqish joylariga o'rnatish bo'yicha ham ishlarni tashkillashtiryapmiz. Ishlar hokim yordamchilari bilan yaqin hamkorlikda olib borilmoqda. Ularning vazifasi qishloq aholisi bilan yaqindan ishlash, o'sish nuqtalarini aniqlab, bu orqali ish o'rinlarini yaratish, muayyan mahallaning o'ziga xos jihatlaridan kelib chiqib, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish istagidagi bo'lgan fuqarolarga kreditlar ajratilishida ko'mak berish va albatta bu borada mutasaddi idoralar bilan hamkorlik qilishdan iborat. Endilikda har bir mahallada aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazish muntazam tadbirga aylanadi. Bu prezidentning yana bir topshirig'i. Endilikda mutasaddilar qishloqlardagi ijtimoiy muhitni nazorat qiladi. Tibbiyot muassasalari, maktablar, bolalar bog'chalari va boshqa ijtimoiy obyektlar namunali holatda bo'lishi shart. Bu esa odamlarning turmush farovonligiga asos bo'ladi. Mahallalarda obodonlashtirish ishlari davom etmoqda. Yangilangan Bo'kadan keyingi reportajlarimizda hikoya qilamiz.